Nexia 2 bor ekan, sotiladi. Yili 2010-yil. 1.6 motor metan o'rnatilgan. Akkumulyator ham yangi ekan. Hop. Balonlarni ko'ramiz. Holat yaxshi. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Hop, salon prostoy. Hop, metan bor. Qolgan hamma joyi radnoy. Hech qanaqa bir o'zgarish, yangilik yo'q. Chiqol qilinmagan. Shunday ko'ramiz. Ne ko'ringlar? Oldi tarafga chetda udar yegan bo'lish mumkin. Lekin 55 deyapti, 48 ga qilingan berilmagan. Shundan tepasini so'raysizlar. Bu kriloy bo'lgan deysizlar. Bu kriloga kraska bo'lgan, keyin ichki qismlar ichi ham kraska bo'lgan ekan. Qolgan joyi toza. Betnomda qalari yo'q boshqa. Bu faqat narx sotasizmi? Garantiyasi bo'lmaydimi? Brand oylarga bo'lsa bo'ladi. Ajraniyasi bor hozirroq. Hop. Telefon raqamini ayting. 91lik. 589. 589. 0749. Probegi qancha? 116 000. 116 000. Halol probegi. Halol probegi. Nexia 2 bor ekan. Faqat mana shu yeri kraska bo'lgan. Qolgan joyi radnoy, hamma joyi butun. 1.6 motor, akkumulyator yangi, gidravlika qilingan. Kondisioner yo'q, 100 talik metan o'rnatilgan ekan. Yili 2013 yili. Hop, balonlar yangi. Hop. Oshin tonli radnoy. Oqchi stikerlar qo'yilgan, 4 ta. Salon super, rezin bor. Chiqol o'ziniki. Esumka qilingan ekan. Eshiklar bar, Lacetti bar qo'yilgan, audio sistema almashtirilgan. 90 000 yurgan probegi. Xo'p. Qolgan joylari radnoy. Faqat naqd sotilar ekan. Savdo bo'lgan yo'q. Endi savdo bo'ladi. 65 aytilishi, yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Eksport variant mashina. Telefon nomeringiz ayting aka. 99lik. 677. 677. 3094. 3094. Bir qo'l mashina-ya bu. Bir qo'l ekan. Yalashaverasizlar. Nexia 1 bor. Toza mashina ekan, yili 2005-yil. Sonus. Hop, gidravlikasi bor, metan bor, kondisioner yo'q. Mashina hech qanaqa udar bo'lmagan. Charm qobalon qo'yilgan, yangi ekan. Hop, mashina bir marta osvijit uchun sepilgan kraska, lekin undaqa udar va shonsa yo'q. Luboy ustiga ko'rsatasizlar. Begona balam emas egasi, ishonchli odam. Mana salonni ko'ramiz. Salon super, mana bu yerlari ham qilingan. Haydashga qilingan mashinada mana chol taqilgan, rezini bor. Hop. Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. 420 000 km yurgan probegi. Nima deysiz, aka? Usletil kalonkalari ham bor ekan. Mana bu yerda ko'raylik. Mana bagajni ochib ko'rsam. Bagajni ko'rsatay sizlarga. Ochiqmi? Ha, ochiq ekan. Mana temir metan. Zapaskasi ham turibdi joyida. Mana polni 5 sumka qilingan. 55 deyapti, 48 ga naqdga berilmagan. Shunga qarab savdolashaverasizlar, faqat naqd sotiladi. Naqa variantda qanarsizlar yo'q ekan, faqat naqd bo'lsa sotiladi. Butun mashin hamma joyi. Javob. Telefon nomeri. 91lik. 517. 7263. Nexia 2 sotiladi. Propan o'rnatilgan, yili 2009-yil, 1.6 motor, gidravlika qo'yilgan. Gidravlikasi bor, kondisioner yo'q.
Propan o'rnatilgan ekan. 55 million. Xo'p. Balonlar yangi turibdi. Xo'p, kraskasi faqat orqa kriloda petno bor ekan. Qolgan joyi butun. Mana ichlarini ko'ramiz, orqasini. Propan taglari choklari joyida. Salon ko'ramiz, salon super ekan. Chuqurlar taqilmagan. Salon polni radnoy, hech qanaqa o'zgarish yo'q, faqat mana pulti bor ekan, kichkinagina. Probegini ko'rsak, probeg 115 000 km yurgan. Probeg o'ziniki? Nechta deymiz aka? Savdolarni kelishtirib 58 deyilyapti. Metan o'tib beriladi, savdolashasizlarda. Kelishtirib beriladi, faqat naqd bo'lsa sotiladi. Radnoy mashin. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 670 08 57. Bu eksport variantmi? Eksport variant ekan. Mana bu yerlarni ham ko'rdinglar. Butun mashina, butun suyaklari ham hamma joyi butun mashina. Nexia 1 bor ekan, yili 2001-yil, 45 million deyilyapti. Sonus motor, prostoy. Salon ham prostoy, metan o'rnatilgan. Xo'p, mana balon yangi turibdi. Kraskani hozir qayer bor ekan? Ular bo'lmagan ekan. Mana kichkina mana shunaqa joy mana kraskacha, petnocha ham deyilmaydi-yu. Endi ko'ramiz keyin. Yerlar butun. Xo'p, mana. Anaqlarni ham ko'ringlar. Tushunadiganlar bilib oladi o'zi qanday mashinaga. Temir metan qo'yilgan. Xo'p, taglarini ham ko'ramiz. Zapaskasi ham joyida. Mana bu yerda kraska bo'lgan ekan, mana eshikni tagida, ichkaridan qilingan kraska. Aka, hamma eshik beshumga bo'lgan. Eshiklar beshumga qilingan-a? Eshiklar beshumga qilingan, salon prostoy. Aslida kraska bo'lgan, qolgan joyi butun. Lasetti bar qilingan, Pioneer audio sistema. 473 000 km probeg yurgan. Mana shunaqa mashina. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Naqd. Nech pulga bermadingiz? Aka, 38 ga bermadi. 38 ga bermadi, shundan tepasini so'rayveradi. Ha, tepasini bo'ldi. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 018 47 24. Bir qo'l ishonchli mashina kerak bo'lganlarga mana Nexia 2 bor ekan, yili 2011-yil, 1.6 motor, super konditsioner, gidravlika konditsionerlari bor, propan o'rnatilgan. Biron joyiga kraska bo'lmagan. Ko'ramiz. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Charmxo balon qo'yilgan. Video registratori bor ekan. Salon super. Chiqol qilingan ekan. Rezinlari ham bor. Salon super. Beton shunka qilingan, hamma joyi. Pioneer magnitofon qilingan. Lasetti bar o'rnatilgan. Probegi 100 mingdan o'tgan ekan. Buni faqat naqd sotasiz, to'g'rimi? Naqdda? Yo'q. Gaplashsa bo'ladimi biror narsaga? Gaplashsa bo'ladi. Nech pul deymiz? 60 deymiz. 60 deymiz, yana kelishtirib beradi. Qanaqa variant bo'lsa ham gaplashaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 462 52 72. Siz bir qidirib yurganlarga mana 98-yil
Nexia bir bor. Tonus motor, gidravlika bor, propan benzinda yuradi. Akkumulyator ham yangi ekan. Xo'p, mashina balonlar holati yaxshi. Faqat mana shu yerda kraska bor ekan. Qolgan joyi butun. Hamma joyi radnoy mashin. Endi brekka undaqa salgina undaq qirilgan. Undaqa joyi bor. Suyagi butun mashina. Asnovini shu salonni ko'ramiz. Salon super. Chiqol. Pioner magnetofon qo'yilgan. 198 ming kilometr yozilgan probega. Endi uni qanchalik to'g'ri bilmayman. Mana shu holatda mashina faqat narx sotiladi. Savdo ham bo'ldimi? Nechta pul? 38 ga berilmadi. Shuni tepasiga olsa bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamini ayting. 99 lik 013 63 74. Nexia 2 bor ekan, yana sotiladigan. Yili 2008-yil. Soni strambler. Kansana gidravlikalar bor, 80 talik metani bor. Soni strambler. Hop, Gedo 7 balon qo'yilgan, yangi balon. Kraskasiga javob. Hech qanaqa kraska yo'q. Radnoy mana chustitillari bor ekan orqada. Metani. Kimar tankini ko'ramiz, zapaskasi joyida. Paslari ham butun shoklari. Salon super ekan. Chiqol o'ziniki, rezin taqilgan. Rezini bor. Lasetti bar qo'yilgan, audio sistema Pioner. Probegi nechchi? 2 yurgan 200 ming. Mana bular avtomatik qilingan bakoy oynalarni boshqarish kraskasiga javob. Buni faqat narx sotamiz. Nech pul deymiz? 58 bo'lib yaxshi kelishadi. Savdo ham bo'ldimi? 58 aytilyapti, kelishtirib beradilar, aka. Muhimi suyagi butun toza mashina ekan mana. Ramalari ham joyida. Telefon nomeringiz, telefon raqamingiz ayting. 99 lik 542 2982. Nexia 1 sotiladi. Yili 99-yil. Sonus gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kansaner yo'q. Hop, kraskasi mana shu yerda bor. Keyin mana bu kapotni uchida ham bor ekan. Qolgan joyi toza ekan, mana balonlari yangi turibdi. Balonlari yangi, tonus motor. Hop, mana 42 million aytilyapti, yani savdolashasizlar. Savdo bo'ldi bunga? Savdo endi birinchi balon. Hali berilgan, savdo bo'lgan yo'q. Faqat narx sotasiz. Narx. Yo'q. Salon super ekan. Chiqol taqilgan. Lasetti bar qo'yilgan. Magnetofon bor. Bu ham 187 ming kilometr probega yozilgan. Hop. Metan, temir metan. Ha, metanni ko'rdik. Mana shunaqa mashina. Hali savdo bo'lgan yo'q, kredit aytilyapti, kelishtirib berasiz. Kelishtiraman. Faqat narxga. Narxga. Yo'mda kutadimi bir oy ko'? Yo'q, iloji yo'q. Telefon nomerini ayting. 99 lik. Ha, 99 lik. 013 63 74. Mana Nexia 2 bor, mana taksi qilishga qidirayotganlarga tayyor mashina ekan. Bir qo'l mashin. Yili 2013. Soni gibrid motor. Hop. Eksport variant ekan. Metani bor. Metani nechtalik? 90 talik. 90 talik, sariq bo'yalgan. Lekin suyagi butun mashina. Egasi ham o'ziniki ekan, boshidan olib mingan. Bularni eng asosiysi egasi aniq. Mana metani, temir metan. Tagilarini ham ko'raylikchi. Mana zapaskaga. Mana bu yerlarni ko'ringlar, chiqarsa u
hududlarım daha joyu yok. 50 milyon aytili yaptı. Yani savdolaşasılar geliştir bir adı. Fakat nakd eken sıroşunu satıladı bu maşın. Taksiga tayyor qilingan balonlari ham yangi turibdi. Salonni ko'ramiz, salon prostoy. Mana chiqol taqish kerak. Hamma joyi radnoy, antradari bor ekan. Bu antradarni olib qolasiz. Olib qolinar ekan. Pravegini ko'raylik, pravegini. Termiz qat neydigan maşın bu? 371 bin kilometre yürgen. Bir kol maşın. En asılcısı şu egasi. Hemen cevabını biladi. Daha koldan korku ötü yürgen maşınımız. Çünkü karab savdalı şey öresiler. Eylik aytili yaptı savdalı şeysler. Telefon numarı zaten. 99'lik 024 76 70 avvalgi rangi mana qora.